Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, hurmatli dehqonlar, aziz obunachilar. 2026-yil 5-may. Azizlar, Qozog'iston Respublikasiga tashrif buyurdik. Qozog'iston Respublikasi Turkiston oblasti Sarag'och degan joyga keldik. Mana shu ko'rib turgan Teplisamizda Genetika Sets kompaniyasini Digital F1 nomi bilan ro'zaviy pomidori xudo xolasa pishibdi. Pishganiga ham ancha bo'libdi, 1 oy bo'libdi. Mayli, 1 oy bo'lgan bo'lsa ham shu holatini, tabiiy holatini ko'raylik deb keldik. Inshaalloh kuzatib borasizlar, juda ham qiziq ma'lumotlarga boy bo'ladigan video bo'ladi inshaalloh. Dehqonimiz, assalomu alaykum aka, bu yoqqa o'tib olasiz. Salomatmisiz? Assalomu alaykum dehqonlar. Ha, shukr yaxshi. Qaysi umid aka? O'zingiz tanishtirib qo'yasiz endi aka. Men o'z Turkiston oblasi Sarag'och audani Teribsiga eldi mekanidan bo'laman. Umid akadan genetikning digital degan sortini aldik. Birinchi ret egilib o'tir bu yoqda. Ekskavayt etib egib ko'rdik. Xudoga shukr, bo'lmadi, 1 oydan beri terib hali massa zakoni. Ne qilamiz? Sovet berim, yegingizlar. Virusga chidamli. Özümde ko'p ошибкалар var. Soğan qaramasdan жақсы natija berib жатыр. Rozuylarning aldı pomidor deb aytуга bo'ladi. Mana shu rayonda eng oldi dehqonlardan bular akalar. Yonimda hamrohlarim ham bor. Bu yerda assalomu alaykum. Madiyor aka va Bekjon. Bularda ham 1 gektardan bor. Inshaalloh qiziq video bo'ladi. Aka, necha yildan beri dehqonchilik qilasiz? 10 yil bo'lib qoldi. 10 yil bo'lib qoldi. Asosan qaysi ekin turlarini ekasiz? Pomidor, bodring, ektor. Bu kichkina teplisiz, undan boshqa 50 sotuk teplisi var. 25 sotuqda bodring, 25 sotuqda pomidor. Ikincisinde o balapan sizden algan. Bu ham yetilib kelyapti. Bu 1 oyda tayyor bo'ladi. Bu pomidor namini qaydan oldingiz? Sizden internetten ko'rib, sizin svязga chiqib, Toshkentdan oldim sizden. 28.01.25 25-yil siz noyabr oyida olgan ekansiz, erta olgan ekansiz. Noyabrda. Bu dekabrning 30'unda egilganda. Dekabrning 30'unda egildi, 90 kunda terim bo'ldi. Nimaga endi aynan mana shu pomidor tanladingiz? O'zimga qiziq bo'ldi, bu bitleri, kipriklari adem bo'lib, massa jag'ida zakon egindi. Sol жағынан keyin ауруға chidamli жағынан abden tekshirib, so'dan keyin oldim. Oldin ham shu turdagi ro'zaviy pomidorlarni ekkansiz. Ro'zaviy ekan, balapan ekkan endi. Buni birinchi marta ekishim. Farqi bo'lyapti. Xudo xolasa video davomida inshaalloh uni ham, buni ham endi u dehqonni o'zini fikrini xudo xolasa. Balapanni xudo xolasa 1 oyda dayım bo'ladi. Raznicasini videoga solib ko'rsatamiz. Inshaalloh. Endi aka, bu pomidorimizni qachon ekdingiz? 30 dekabr kuni ekilgan. 30 dekabr. Rovno 90 kunda terildi, birinchi terim. Ko'chatni o'zingiz yetishtirdingiz-a? Yo'q, ko'chatchilarga chiqardi. Ko'chatchilarga yetishtirdingiz. Sug'orish tizimlarimiz kapelli sistemada. Kapelli sistema. Endi ozgina agrotexnikalar haqida ham gaplashib o'tamiz. Sizni yoningizda shu yetishtirishda yordamchi bo'lgan Erkin aka. Erkinboy akam eslab o'tamiz. Erkinboy akam juda ham yaxshi agronomlar. Nega so'qsin еңбек zo'r. Ko'p yerda ошибка bo'lgan yerda kelib qarab o'zi zakonni chiqarib bergan so'qsin oldiman Alloh, odan keyin Erkinga ko'maktashsin negizda. Erkinga rahmat. Maydonimiz necha sotik dedingiz buni? 25 sotik. 25 sotik necha ming ko'chat ekdingiz? 7300. Aka, siz o'tish kerak bo'lsa o'tavering bemalol. 7400 ga sal jetmaydi. 7300 birdenga ketgan va 350 va 360 so'm to'sh 7300. So'shama ketgan. Sxemalari necha bo'lgan? Tak, standart 40 dan egilgan arasi. Bulaydan 1.20 yerinden. 40 cm. 40 cm, standart 40 cm. 1.20 mana yuradigan yo'limiz. Ha, yaxshi. Nima o'g'itlardan foydalanasizlar aka asosan? Основной shu Erkin akaning retseptini istedik. Endi to'sha esimda yo'q, biroq so'ksin retseptlar emas, antisol
ancha foyda berdi. U Erkin akaning o'zining antisoli so'ni chiqargan. Har dorimen beradigan кезде so'ni qo'shib berib o'tirdik. Kasallik va zarar ko'rgandagi nima dorilar berdinglar aka? Kasallik Sizda bo'lganda bo'lsa. virus вообще nol. Вообще tusgan yo'q. Virus gnil tushirib oldik o'zimiz qo'ldan. Gradus parapat ko'p. Aytishlari bo'yicha bu yil bu regionda virus juda ham ko'p bo'ldi. Juda ko'p bo'ldi, ancha odam buzib tashladi. Men de o'zim misol birinchi rет diskovat etib ekkandan keyin qo'rqib yaqadim, biroq virusga qarshi hech qanday shashqan yo'qmiz. O'zining denesindagi nesini virus tusgan yo'q. Hech qanday virusga qarshi dori qo'llangan yo'qmiz o'g'an. Zarar kunanda bo'lganda, zarar kunanda endi trips tusib и boshqa tuta tusib bo'ldi. O'g'an qarshi dori shashib qo'yib, u ham to'xtadi. Nima dorilar sepdingiz endi? Esimde yo'q to'g'risi. Az. Tak. Tutaga kecha vertimekning originalimen necha ochdim. Az esimni tushirib oling. Tak. Madiyar, tutang niyedan vertimekme şaşadın? Ağızda originalcı. Panda var. Yo'q. Ey, tilim uçundur aytamayadım. Keşe şaştım. Vertimekpin. Sizlar Avant, Altako'r, Karagen Yo'q. ishlatmaysizlarmi? Sıdan Tutagen. Yo'q, tutmagan emas. Spy. Sanjusan mı? Yo'q. Voy atang. Koreyskiy dorilar ham yaxshi ishlaydi, ha? Koreyskiy hissettim, ben bir ret şaştım. Chimson, Takumi Sunfire men nima şaştım? Vertimek original. Sapphire, ha? Sunfire, ha. U koreyskiy dorimi? Onu bilmeyim, biroq qayerda ekan, biroq sistemli zo'r ekan so. Sistemli. Sistemli ekan. Uni aptekalardan topsa bo'ladi. Ya agro magazinlerde o'zimizda bar yerda bor. Sunfire men so original vertimek şaştık koy. Natijasi zo'rroq. Istevadir. Demak, endi aka natijalarni bir ko'raylik. Bo'ldi, Mana shuncha bemalol. ichkariga kirmaymiz. Mana shu holatda ekan. Ko'ring bemalol. Xolos, mana mevalari mana shu holatda ekan hozir. Shu qo'yib qo'ysam. Bugun terimiga kelganmiz azizlar. O'rtacha og'irligi necha gram kelyapti? Kelingchi. Nursulton. 270-280 o'rtacha. Bleski zo'r, ha? Bleski Biz zo'r. aytgandik, haligi Turkiyaga borib ko'rgandik. Mana bu doni bor. Pomidorda ustida tochkalari, donlari bleski juda ham chiroyli. Kipriklari ham mana shu biz yaxshi ko'radigan kipriklarda. Ranglari mana shu holatda. Malinoviy. Buni malining deb qo'yadi. Ha, malinoviy. Bozorning oldi rozvoylari bor. Mana shu holatda azizlar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, qiziq bo'ladigan bo'lsa, aslida digitalda biza O'zbekistonda ochiq dalaga ham ekishadi-da. Parkent regionlarida o'zi bu indeterminat haqiqiy joyi mana shu teplishli navda. Biz o'sha Turkiyada ko'rgan mana shu pomidorimiz. O'rtacha shu 250 bo'pti, lekin buni manaqa kattalari ham bor. Orada mana. Kattalar ko'p. Mana bu katta, bu 400 gramdan kam emas. 400 gram Donlari. 400 gram, yarim kiloli variantlari anaqalari ham turibdi ichida. Demak, Qozog'iston Respublikasida sizlarda mayda pomidor talab yo'q, yirik pomidor qolar ekan-da. Yirik standart, основной standartga ketadi. Maydaga qiziqish uncha emas. Sotyapsiz, uje siz eshitasiz, sizdan olayotgan xaridorlardan buni qattiqligidan, buni ta'midan, natijalari va shikoyatlari. Shikoyati yo'q, natijasi yaxshi. Suranus ko'p. Talab ko'p. Talab bormi yo'qmi demoqchiman o'sha. Bozor talabi. Qachon terasida bugun ham teryapmiz. Klient tayyor turibdi. Endi qiziq anaqasi, qiziq joyi nech puldan boshlandi va nech pulli holat hozir? 5 kuni terilgan birinchi terim. 1550 tanga bo'lgan birinchi terim. Hozirgi paytda masalan 1 oy bo'ldi. Hozir bugunchi chizlo. Nechi bugun? 5-may. 1 oydan keyin hozir 950 tanga. Bu dollardan nech pul bo'ladi? Dollardan shu 2 dollar bo'lyapti. 2 dollar. Demak,
Boshlanganda 1 oy oldin $4 ga yaqin bo'lgan, hozir $2 dan kilosi. Barakasi bersin. Bu yil narxlar yaxshi. Xudo xolasa umid qilamiz. Dehqonni mehnatiga, foydasiga Xudo xolasa bu yil narxlar yaxshi bo'lsin degan umiddamiz. Siz boy bo'lsangiz, ko'pchiligiga anaqada foyda, manfaat. Umid aka, sizga da rahmat. Ancha yengbegingiz sindi. Qancha yerdan urug' izlab nima qildik? Aqldasib dehqonlarмен sizni tavsiya qildi. Bari original urug', falshiviy emas deb, prямой firmadan yig'latib. Sizga rahmatimiz ko'p, cheksiz. Inshaalloh. Bu yerda, bu regionda juda ham ko'p anaqalarimiz, dehqonlarimiz juda sizdan foydalanib, birga hammamiz urug'da, balapanda ham, digitalda ham birga yig'amiz sizdan. Tavsiya qilamiz dehqonlarga, yegingizlar, riskovать etmanglar. O'zim birinchi ret o'z Sarag'ash audanida yegib ko'rdim. Zakoniy, rezultat zo'r. Xudo xolasa, boshqa rozvoylardan kam jeri yo'q, ortiq jeri bo'lsa yegingizlar deymiz. Mana shu holatda agar kimga yoqsa, hozir kun tushdi boshladi. Mana bu pomidorlar, mana bir xilgilari, mana pomidor qarang 500 grammdan oshadi. Lekin o'rtalama 250 gram atrofida deyapti. 250-280 gram atrofida. Mana shu holatda ekanizlar. Tochkalari ham, qattoliklari yaxshi. Endi hozir qornim och, yeb bera olmayman, qornim og'rib qoladi. Soat vaqtli hali. Keling, endi ichkari bir ko'rsatmasak xafa bo'lishadi bizda. Bo'ldi, kiring. Siz boshlang. Mana shu anaqalari. Biz sizcha kech qoldik, kech kelib qoldik. Aslida boshlanishda kelganimizda bu holatlari juda ham chiroyli edi. Mana shu holatda ekan mana. Qo'limda turibdi. Men videosini oraga qo'yib ketaman. Buni boshligi anaqalarini, videolarini menga tashashgan. Kech tashashdi-da. Hozir nechta kista ushladi aka? 6 ta kis. 6 ta har xil. Bir joylari 5 ta. Mana shu saninchi qani urib ko'ringchi. Bu terilib bo'lgan ikkinchi kis. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Nechta kistadan to'xtatasizlar? Hasamda 7 6 ta. 7-6 dan bular tevasini kesib qo'yadi. To'xtatib qo'yadi. Keyin iloji bo'lmaydi-da, kesgandan keyin bachka chiqazib yuboradi, uni ligrovka qilish olmay qoladi. Maqsad yiriklashtirishda, pastdagi tuyumlarni tez pisirish. Tepadagi tuyumlarni ham qaranglar, mana yirik. Chunki tepasini kesib qo'yishgan, 7-kistadan kesib qo'yishgan. Yaxshi. O'zingizni tajribangizdan kelib chiqib, agro maslahatlarni bering aka. O'sha biz yosh dehqonlarimiz uchun. Endi maslahat berganda, aslında pomidor ko'p og'riq tushmaydi. Gradus bilan vлаганы ustab tursa, tamoqlarni vaqtida bersa, so'z ziyonkashlardan saqlab tursa bo'ldi. Pomidor gradus necha gradus ushlab turish kerak buni? Gradus biz aslında qistin kuni misol 14-15 tutadi. Kechasi. Kunduzi 25 ga дейін tutadi. Endi pagodaga qarab keyda 25 dan ko'tarilib, aslında 22-23 kunduz, kechasi 14-15 gradus bo'lishi kerak. Sonda zo'r bo'ladi ekan. Pomidoringiz tozada, o'sha o'zingiz boya aytganingizdek, og'riqlarga, kasalliklarga juda ham bardoshli deb aytdingiz. Bardoshligi вообще четкий. Virus hech qanday. Просто bu yerda sal tutib tushirib oldik, endi o'zimizning ошибка bo'ldi. Так zakoniy. O'sha kipriklar, o'sha dollar o'zini bir anaqasi bor-da, xarakteri bor pomidorni. Menga shuni rangi yoqadi. Rangi juda ham bleski yaxshi. Blesk ekan. Sal kech kelib qaranglar, katta bu. 300 grammdan kam emas, 350 gramm pomidorlar. Sal kech kelib qolsa, umid aka bo'lsa birinchi kis, ikkinchi kis ko'rgan. Bu nasib kelmay qolishi mumkin edi. Dahshat edi. Dahshat bo'libdi. Bir oydan beri terilayotgan pomidorda shu o'rta polya bo'ldi. Bu regionda bu sizni pomidoringiz natijasini hamma eshitib bo'pti. Toshkentgacha borganligi uchun siz menga telefon qilmadingiz, men qildim sizga, agar sezgan bo'lsangiz. Shu yoqqacha bordi pomidoringizni. 4-kis, 5-kis. Qarang akalar. 4-5 kistalar mayda bo'lmaganini.
Ko'rib maza qilinglar azizlar. Kuzgacha inshaalloh sizlarga variantlarni o'tgan yil aytganimdek o'tgan yil ham sizlarga o'sha variantlarni, navlarni tanlashda yordam berganman. Kuzgacha inshaalloh keyingi yil uchun yoki kuzda ekaman deganlar uchun ham xudo xolasa natijalarni ko'rsatib beraman. Kuzatib turasizlarda. Ochiq maydon ham boshlanyapti. Buni bu yog'iga mana shu mayda oxirlariga ochiq maydonlarda ham pomidorlarimiz pishadi. Bugun 3 ta safar bo'ladi bu regiondan. Bitta keyin Abayga boramiz. Xudo xolasa u yerda ham bu pomidorni endi pishgan holati bor va pishishiga 1 oy bo'ladigan qolgan variantlarni ham xudo xolasa video qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Qo'llab turasizlar, videoda kommentariya va fikrlaringlar bilan, layklaringlar bilan qo'llab turasizlar inshaalloh. Sizga ham siz obunachi aynan siz uchun ham xudo xolasa bu pomidor beramiz. Bu videoni ko'rayotgan hammaga nasib bo'lsa ektiramiz inshaalloh. Hech kim bu yerda anaqa bo'lib qolib ketmaydi. Hamma xudo xolasa ozgina bo'lsa ham ekib ko'rish shart. Xudo xolasa nasib bo'lsa. Baraka toping aka, ko'rib ko'zingiz quvonadi. Ko'zingiz rezultati. Doim zo'r bo'lsin aka. Standart zako'ni bari. Bu tevalarni qarang aka. Mayda emasda tevalari ham. Уже 5-keslarda o'shalar. 5-keslari. Mana shu pomidorlar. Hozir sizlarda massa chiqqan paytimi? Yo massadan o'tdingmi? Massa o'tdi уже почти. Massa bo'lyapti. Masalan 25 sotikdan 2,5 tonna, 2,6 shunaqa terdik-da. 25 so'm bitta terganingizda? Bitta tergan, birinchi terim. Bir terimda-da. Eng ko'p terganingiz? Eng ko'p tergan 2,8 tonna. 208. 208. Eng ko'p 4 kunda terildi. Maşallah. Yaxshi 2dan mehnat va rohat degan. Barakasini bersin. Siz bo'ladi, Xudoga shukr. Nasibaga yarasha bo'lyapti. Bu отопление, Отопление. Nima bilan istasizlar? Gazoviy sistema bu. Gazoviy sistema. Gazoviy sistema manaqa ikkita ko'chatni orasida issiq suv o'tgan, to'g'rimi? Har bir qator orasida anaqa отопление o'tgan suv. Bu ko'chat bilan nari ko'chat orasi qancha? Har xil. Bir joylari 80, bir joylari 1 metr. Maşallah. Bitta ussam mayli tanasidan. Mayli, bemalol aka. Olib chiqib qo'shib qo'yaman. Bo'ldi. Ruxsat bersangiz mana. Holatlar azizlar. Vazmingina. Hamma dehqonlarimiz shunaqa natijalar nasib qilsin aka. Hamma dehqonga jug'usti bo'lsin. Mehnat qilingizlar, o'z digitalni yeb ko'ringizlar. Zo'r ekan biroq. Men o'zim o'ylagandan rezultat yaxshi. Ana ikkita dehqonlarning fikrini olaylik-chi. Nima deylikini? Qani yuring. Shuni o'qiysiz. Keyin yuring aka. Uzmasdan ancha ketaveramiz biz. Bir 3 terimda kelganingizni umid aka. O'sha men esimdan chiqib ketdi, bir chaqiram degan o'y bo'lgan edi negasi. Ayni aka, mana shu ham bo'lar. O payt bo'lgan vaqtda jara degan. Baxtjon 1 minut. Salom. Biz video oldik. Endi ikkaloylar fikrlar bilib qo'ysam bo'ldi pomidor haqida mana shu. Keling anaqa. Madiyor. Fikringizni ayting pomidor haqida. Pomidor жақсы, ұнады. Men o'zime men негізі алдын огурцы егерім көпші. Сөйтіп, мына Бақытжан деген жігітпен танысып, осы жігіттен сұрап дайжыдылды. Кейін Өзбекстанға шығып, сізден алдым ұрықшы. Осы жігіт совет берді. Кейін іздеп жүріп, Нұрсұлтанды тауып алдым. Нұрсұлтан тапқанда бұл теплица келіп жүретін мен еркін акамен, агрономмен, ұстазымызбен. Сөйтіп келіп жүргеннен кейін помидорды көрдім өсіп атқанынша. Ұнап, мен де ектім қазір 1 гектар жерге. Қазір көрсеңіздер болады. Бірақ менікі әлі жас көшетін. Енді 20 күн болды шамада. Жақсы ұнады помидор, розовый. Кейін бұл помидордың бір ұнаған жері ауруға төзімді екен. Қазір вирус өте қатты кетіп жатыр. Сол нәрсеге өте төзімді екен. Сол жағы ұнап жатыр. Көреміз алда.
Xudoy xolasa. Inshaalloh siznikini ham natijalarini Alloh nasib etsa ko'rsatib kelamiz. Albatta. Baxtchan sizni fikringiz. Mana shu bola hammasiga aybdor. Sababchi bu bola sizlardan ham o'qib boshlaganmiz ish. O'tgan yil ham natijalari yaxshi bo'lgan. Bu yil ham Xudo xolasa doimdan so'rab ana qilamiz. Sizga ham natijalaringiz eng kamida shunaqa bo'lsin. Aytqanimiz kelsin. Ne deymiz endi 3 yildan beri ishlashyapmiz, aka. Pinxanani yekib ko'rdik. Mana digital ko'ryapmiz. Hozir yaxshi joyda avruga төзімділігі, mana kisteri yaxshiligi, mana massasi, transportirovkasi, uzoq yo'lga chidamdiligi. Mana eti ne deydi? Mana qo'limdagi 300-320 gram chiqadigan pomidor. Endi standart, normal yaxshi pomidor. Rozvoy damida yaxshi, төзімділігі, mana atableniya bo'lsa bir 5-6 kilo bor, bir kiste, bir tüpte 6 kiloda pomidor bor. Қазақстанның Түркістан облысы Сарыағаш ауданында жеріне жақсы келетін помидор осы Digital Eco-1 осы үміткеден совет берген. Биыл мына ерте еккен, отопление еккен жігіттер жақсы сатып жатыр, береке тапсын. Біздікі холодный, бұлар отопление емес жатыр. Біздікі Құдай қаласа майдың соңында пішеді. Ол кезде де бір видео тастап қоямыз. Қазір өзіміз үй жаққа барып тағы да түсіреміз. Pomidor Qaysi? жақсы, өте керемет. Ekaman degan dehqonlarga tavsiya bera olamiz-a? Qaraj yo'qmi? Yo'q-ku. Аласыз Беріп аламыз. Любой ек болсын, береке табатын жақсы помидor совет беремін. Жақсы помidor. Күшті. Hurmatli dehqonlar, bizni kuzatishda davom etasizlar. Xudo xolasa, safarimiz davom etyapti. Mana shu pomidorni kecha terilgan varianti ham bor, Xudo xolasa. Tarozi yo'q-a? Taroz yo'q-ku. Ha, o'shani sortib ko'radi. Mashallah. Мынау қазір кемі 1,5 килода. Bir kist. Егер дәл осылай. Bu mana shu anaqa nimadan mana shu? Так, мынау бетіндегі жара перепад температурадан болады. Опиление қыстың күні болған ғой бұда. Ара шаңдаған. Сол кезде түйінге отырып атқан кезде влага көбейіп кеткен. Температура құлаған. Уже опиление не қылып атқан уақытта теплицаның градусы 13-14 градустан түспеу керек. Бұда бір 8 градус, 10 градусқа дейін, 8 градусқа дейін түскен да. Содан помидор жарылған. Жарақатаған дейді ғой. Содан бұл сорттың өзінен емес. Себебі бұл барлық помидорда жоқ та бұл шу. Ошибка. Диханның ошибкасы. Үйдегі сен еспе өткенде теріміз алып тастады, қатты суық болды ғой. 12 градус, 14 градусқа дейін болды. Сол кезде 3 градусқа дейін түсіп кетті ғой. Түнде 3 градусқа дейін түсіп кетті. Уже сол диханның ошибкасынан жарылған. Сонда сол кезде стресске түсіп тоқтап қалған жоқ. Bir stresке дәршаш, ары қарай дәлш тоқтаған жоқ, кете берді. Совет берем, жаман емес, результат законный. Тем более бұл жер уже кемінде бір 15 жыл оқыған жер Мадияр, 15 жыл шаршаған жер. Кейін бұл жерде құдықтың суы істетіледі. Құдықтың суы, тәтті су емес. Есие жоғары, Terilgan pomidorlar. pH жоғары. Anaqa yer osti suvlaridan foydalanadi deyapti bu yerda. Құдықтың сулары. Xudoning suvi. Негізі диханшылықтың өнімінің жақсы болуының 80% судан. Например, тәтті су. Бізде көпшілік дихандар қазір Газалкент шаруақ бар ғой. Сол жердің суы біз Қазақстанға келеді. Сол суға өтіп жатыр. Неге ол себебі ол таудың суы таза. pH-ы, есие жақсы. Сол суға өтіп жатыр. Содан егер ондай суда болатын болса, мынау өнім вообще жақсы болады. Бомба болады. И жаңағындай агротехникасы, перепад температура, солар нормада стай алса, айтамын мен мынаған жететін помидор жоқ. Өзім көргенім. Бізде қызыл помидор основной егілетін Қазақстанда. Қызыл помидор розовыйдан көпшілік қорқады, ауруға шыдамсыз. Кейін өте бос транспортировкасы өте слабый болады. Ал мынаның қазір транспортировкасы жақсы. И товарный вид қызылдығы да тамаша болып тұр. Мынандай розовый болғанда да ақшыл емес. Жылтыр. Малиновый цвет, жылтыр.
мынау негізі уже мынаның өзі сәл үлкейгенде бұндай да болмау керек. Айтып жатырмын ғой, сол опиленияға отырып, түйінге отырған уақытта перепад температурадан осындай жарақ пайда болады. Жақсы, Алла диқанға берекесін берсін. Akajon, dehqonchilikka Alloh baraka bersin. Yana xudo xolisa kelamiz, ko'p ko'rishamiz. Bir ayda balapam pishadi, inshaalloh. G'alabanga ham Oda ham kelamiz. video obzor qilamiz. Xudo xolisa. Rezultat Xudoga shukr yaxshi. Еңбек etingizlar. Bizga nima pretenziya takliflar aka? Yo'qmi? Yo'q, sizlarga tek rahmet aytamiz. Osini tavsiya qilganingiz, mаған екеуін айтқаныңыз, мен барғанда ше. Осы диджиталмен тағы біреу бар едік. Мен қан қызыл, қандай бірдеңе доям. Осының объем үлкен деген екен, массасы жақсы деген осыны еккенім. Айтқаныңыздай болды. Hammasi Allohning xohishi, Allohning irodasi. Алдымен Alloh, ya. Sizga mana shu narsalarni nasib qilib, barakasini bersin. Azizlar, bizni kuzatishda davom etasizlar. Xudo xolasa yana ikkita videoyimiz bor. Natijalarni ko'rsatib boramiz.